Assalomu alaykum, YouTube'dagi obunachilarimiz. Mana bizga yana yangi modelimiz keldi. Bilalxonga sovg'a qilib Qashqadaryoga DK63 modelimiz tayyorlab berganmiz. O'zinglar ko'rib baho berishinglar mumkin. Bu modelimiz ikkita 5-6 yoshli bola bemalol sig'adi. Yuk ko'tarishi 100 kilo, 120 kilogacha yukni bemalol ko'taradi. Лицензионный modellikda motorlari skuter motor bo'ladi. Шум bilan yuradi, ovozsiz yuradi, keyin tez yuradi. Motori original motor, лицензионный, yumshoq balonlar bilan jihozlangan. Orqasida запаска baloni ham bor. Ikkita 24 voltli akkumulyator qo'yilgan, monitorlargacha bor. Ruli chap tarafda, mana orqa запаска baloni ham qo'ysa ishlaydi. Xudo xohlasa, orqa свет lar ham yonadi. Yurish tezligi 15 ga chiqadi. Sizni xohishingizga qarab bunaqa ismlarni yozib, nomerlarni yozib, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Заказ berishinglar mumkin. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqqanda Telegram, WhatsApp, Imo, barcha ijtimoiy tarmoqlar bor. Sizlarga ham chiroyli qilib доставка qilib beramiz.